Bu taklifni o'tkazvorsangiz, aniq afsuslanasiz. Sizga Al Fajr premium joy namozini sovg'a sifatida qo'shib beramiz, yonida natural toshli tasbehi bilan. Agar Asmoil Husna dekoridan xarid qilsangiz, xabaringlar bor, tabiiy charmga Allohning muborak 99 ta ismi tushirilgan dekorlarimizni turli xil dizaynda, turli xil razmerdagilari sotuvga kelgan. Xonadoningiz, ofisingiz interyeriga o'zgacha chiroy baxsh etadi. Hadya uchun esa ishontirib ayta olamanki, bunaqa eksklyuziv sovg'a topolmaysiz. Eslatib o'taman, bu taklif soni cheklangan miqdorda bo'lib, dekor xarid qilish orqali tabiiy ot, buqa va tuya terilaridan tayyorlangan joynamoz va natural toshli tasbeh egasiga aylanasiz. Istasangiz, hadya uchun alohida sovg'abog' qutilarimizdan ham xarid qilishingiz mumkin. Shu kabi go'zal ko'rinishda tayyorlab, O'zbekiston bo'ylab bepulga uyingizgacha yetkazib beramiz. Imkoniyatni qo'ldan boy bermang. To'liq ma'lumot olish va buyurtma berish uchun video tagida barcha ma'lumotlarni yozib qoldirdik.